Maktab ishtirokchilarini asosan tibbiyot institutlari yuqori kurs talabalari, magistrlar va klinik ordinatorlar tashkil etadi. Maktab tashkil topgandan buyon yuzlab talabalar maktabni tamomlab, nevrologiya bo'yicha klinik ordinator, magistr darajalariga erishganlar. Maktab faoliyati umumiy va xususiy nevrologiya masalalari, kasalliklar, klinik muhokamalari, talabalarni nevrologiya bo'yicha fan olimpiadasiga tayyorlash va ilmiy ish bilan shug'ullanishni o'z ichiga oladi. Har bir mashg'ulotda turli masalalar bo'yicha ishtirokchilarining o'zlari ma'ruzalari bilan qatnashishadi. Muhokamada ishtirok etishadi va shu asosida bilim va ko'nikmalarini ochirib borishadi. Toshkent tibbiyot akademiyasi qoshidagi yosh nevrologlar maktabi 2010 yildan buyon Marhamat Mirakrabovna boshliqlarida o'z faoliyatini olib bormoqda. Malakali shifokor va pedagog bo'libgina qolmay, uzoq yillik tajriba sohibasi, ko'plab ilmiy ishlar rahbari hamdirlar. Maktabning asosiy maqsadi talabalarni nevrologiya fani yuzasidan bilimlarini oshirish, ularni ilmiy faoliyatga jalb etish, iqtidorlarini kashf etishga va ularni to'g'ri yo'naltirishga yordamlashadi. Toshkent tibbiyot akademiyasi asab kasalliklari kafedrasida olimpiada tashkil etilgan. Olimpiadada Marhamat Mirakramova tashabbusi bilan respublikada birinchi bor 2017 yilda o'tkazildi va yosh nevrolog maktabi qatnashchilari 2017 yil va 2019 yilda birinchi va 2018 yilda uchinchi o'rinni egalladilar. Hurmatli hamkasblar, bo'lajak nevrologlar. Siz bilan yosh nevrologlar maktabining 11 yilligi munosabati bilan o'tkazilgan anjumanimizda diydorlashib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Yaxshi niyat va ulkan maqsadlar bilan boshlayotgan ishimiz sizlarga manzur bo'ladi degan umiddamiz. Yosh nevrologlar maktabi men uchun asos bo'la oldi. Chunki birinchi qadamim deb shu yosh nevrologlar maktabini ko'raman. Tayanch doktoranturada men uje naqa ko'p qiyinchiliklar ko'rmadim, chunki maqola yozish, tezislar chiqarish, konferensiyalarda ishtirok etish aynan yosh nevrologlar maktabi, ordinatura paytlariga to'g'ri keldi. Grant loyihalarni o'tayotgan paytimizga to'g'ri keldi. Va mana 1 yil bo'ldiki, fevral oyida 20-yilda men doktorlik dissertatsiyamni yoqlab hozirda tibbiyot fanlari nomzodi, hozirda PhD deymiz. Falsafa doktori bo'lib darajasini egalladim. Olgan ilmim, bilimim, ko'nikmalarim bilan hozir Toshkent davlat stomatologiya institutida o'z faoliyatimni yurityapman. Hozirda bo'lsa nevropatolog mutaxassisligi bo'yicha faoliyat olib bormoqdaman. Ustozlarimdan, yosh nevrologlar maktabidan juda ham benihoya minnatdorman. Keyingi maqsadim doktorantura etapiga o'tish. Ularning maslahatlarini va bizga ko'rsatgan yo'llarini inobatga olib, hozirda Toshkent tibbiyot akademiyasi 1-yil tayanch doktoranturasiga o'qishga qabul qilindim. Bu bilimlarim menga psixiatriyada omadli kasalligi yordam berishimga juda katta yordam berdi. Va hozirda ushbu bilimlarim munosabati bilan ruhiy kasalliklar bilan kasallangan bemorlarga yordam berishim osonlashdi. Bu juda ajoyib maktab va bu maktab bizni nevrologiyani ajoyib dunyosiga kirib borishimizga uzoq va qiziqarli yo'l. Bu yerda yosh nevrologlar maktabini Marhamat Mirakramovna rahbarligi ostida biz juda ham ko'p murakkab kasalliklarni, qiziqarli holatlarni va kam uchraydigan kasalliklarni o'rgandik. Men 2017 yilda Islom Karimov nomidagi davlat stipendiyasi g'olibi bo'ldim. Ushbu stipendiya menga magistratura yo'nalishiga imtiyozli ravishda kirish imkoniyatini berdi. Bu imkoniyatdan unli foydalangan holda hech ikkilanmasdan aynan nevrologiya yo'nalishini tanladim. Hozirda
magistratura yo'nalishida magistrlik ishim surunkali bosh miya ishemiyasida uyqu buzilishining o'ziga xosligi. Yillar davomida biz bu maktabda juda ham ko'p bilimlarga ega bo'ldik. Neurologiya xususan menga juda ham ko'p narsalarni o'rgatdi. Va klinikada har xil kasalliklarni, kamdan-kam uchraydigan holatlarni kuzatib boramiz va o'rganib boramiz. Neurologiya biologik fanlar ichida, shu jumladan tibbiyotda jadal sur'atlar bilan rivojlanayotgan sohalardan biridir. Neurologiya juda murakkab va sir-sinoatlarga boy soha. Bugun siz neurologiya sarhadlariga birinchi qadamingizni qo'ymoqdasiz. Neurologiyani bir-bir o'rganishadi va bu sohaga muhabbat qo'yishadi va u bilan bir umrga qolishadi. Hurmatli talabalar, siz neurologiya sohasini tanlab adashmadingiz. Bu yo'lda siz o'z bilimlaringizni ko'rsatasiz va to'g'ri tanlov qilganingizga ishonch hosil qilasiz deb umid qilamiz.